Bizani bosib, bismillah, akalar, kenajonlar. Xudo xolisa, layk bosib qo'yinglar, arziydi. Bananlarimiz, apelsin, fantalar, drakonlar, saltanat olmalar. Xo'p, mana buni qaranglar, mandarini juda ham zo'r, xudo xolisa, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Bu yerda marakuyalarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Oppoq olmalarimiz bor, muskat uzumlar ham bor, xudo xolisa. Har kuni, har doim yangi assortimentlarimiz kelib, mana shu yerdan xarid qilsanglar bo'ladi bemalol. Xo'p, bu yerda qulupnaylarimiz ham bor. Овощной, фрукты, mrukti hammasi, Eron kivili deysizlarmi, mangoli deysizlarmi, satanji mandarinlar deysizlarmi? Mana bu. Xo'p, 15 ming so'mdan yashiga tortib beryapmiz. Kiloga 16 ming so'mdan PR noklarimiz ham bor, xullas. Noklarimiz, xo'p, noklarimiz 12 ming so'mdan, xo'p, 20 ming so'mgacha ko'rishingiz mumkin. Yoqqan tanlab olsanglar bo'ladi. Bu yerda mangolarimiz, pomelalarimiz, ananaslarimiz, marakuyalar, xo'p, marakuyalar, bu yerda kokoslarimiz, papayalar, avokadolar va hokazo hamma narsalar bor. Bu yerda greypfrutni juda ham zo'rini olib kelib qo'yganmiz. Xudo xolisa, mehmon kutayotgan bo'lsanglar, ishinglarni bitirib ketsanglar bo'ladi. Xo'p, mana apelsinni qaranglar, apelsin juda ham zo'ri. Xo'p, bizda, xo'p, fruktidan tashqari, xo'p, go'sht mahsulotlarimiz ham bor. Har kuni свежий свежий keladi. O'zimizni akalarimiz so'yishgan bo'ladi. Xullas, akalar, kenajonlar, ichkarida chaqchuq assortimentimiz bor. Bu yerda овощной, mavashnoy hamma narsa bor. Assalomu alaykum, akajon, yaxshimisiz? Duoda bo'ling, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Xullas, rahmat. Xullas, assortimentlarimiz yetarli darajada bor. Kelsanglar, uyaltirib qo'ymaymiz. Bemalol ishinglarni bitirib ketsanglar ham bo'ladi. Xo'p, akalar, kenajonlar, mana qaranglar, местный Toshkentning limonlari. Layk bosib qo'ysanglar manfaatli bo'ladi. Bu tomonda yashiga 15 ming so'mdan, kiloga 16 ming so'mdan.